aylamini qiynagan hayot, qiynog'inga bardosh beraman. Lek onamni qilgin ehtiyot, men onajonimni yaxshi ko'raman. Dardim bilsa kiyingan onam, quvonchimdan suyingan onam, Munisginam mening yagonam, men onajonimni yaxshi ko'raman. Hayot sendan bitta o'tinchim, onam mening baxtim, quvonchim. Ehtiyot qil mening quvonchim, men onajonimni yaxshi ko'raman. Azizlar, onajonlarimiz uchun ajoyib qarsaklarni chin yurakdan chalamiz. Buzrukvorim, panohgohimsiz. Ayting, kimdan kamim bor dada? Gullab turgan mangu bog'imsiz. Sizni yaxshi ko'raman dada. Ko'zlaringiz bo'lmasinda nam, tashvish g'amlar ko'payganda ham, baxtim uchun asra Allohim, men dadamni yaxshi ko'raman. Ming shukr boshimni silagan taqdir, jannatim, davlatim yonimda axir. Kim qanday tushunar baxtni bilmadim. Azizlar, men uchun dunyoda ota-onam borligi baxtdir. Kimlardir maqtanar boyligi bilan, yo shahar yo qishloq joyligi bilan, bizni boqqan halol mehnatlari bilan. Azizlar, men uchun dunyoda ota-onam borligi baxtdir.